Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bu 2025-yil 1 oktyabr Bag'at tuman qo'y qo'chqor bozoriga keldik. Dahshat qo'chqorlar tushdi. Qo'chqor necha so'm? 10 million. 10 million so'm aytilish. Azim bo'ldi qanaqa? Necha dish? 4 dish. So'radimi? 8 million berilgan debdi. Kelaverasizlar, dahshatlar tushadi bu yerga. Savdoingiz bersin ha. Qaysisini so'radingiz bu? Necha? 25. Bering, bering 25 olsa. Tamam. Bilsin 27'lik emas, beravering, yomon bo'lmadi. 2 million 500 uzoq. Savdoingiz bersin. Chiroylilarni ko'rsatib ketaveraman, obunachilar. Shart emas hammasi ko'rsatib bir. Necha so'm ko'zi? Zo'r ko'zi. Buncha so'm ekan zotli. Iyasi shart emas bizlar, qo'chqor ko'rsating. 7 million so'm. So'raldimi? Necha so'raldi? 57 58 so'raldi. 5 million 800, 5 million 700 so'raldi. Savdomiz bo'lsa. Buncha so'm ekan zotliqlar. 5,5. 5,5 million aytilish. So'radimi? So'radilar. Necha so'radi? 53'e so'radilar. 5 million 300 bermadim deydi. Savdomiz bo'lsa. Sotildi. Bu Yine şuna satıldı. Necha so'mdan Bahane aldı, Xiva'ga olib ketib botirman. Iloyim. Iloyim bilan yaxshi kunlarga buyurgay. Siz ham yaxshi kuningizga bersin bu. Buyurgay. Mana ber. Xudo yo'liga berjakman buni. Xivaga ber shuni. Qaysi? Sog' salomatlikda ber. Hoshim. Olmaydi yine 2 milyon 250 oldu. Zakonni baho. Ana undan ne diyeyim ben? Shunchalik dilay alding, ber bu anga. 250 olgandan keyin. Ber, ber. Xudo yo'liga chekmay Xivaga. Yana 50 manat qo'yaymi? Bering shu bola shu xafa bo'lmasin deb. Koydum mesela. Bana indi ihtiyarım. Bundan artık olmadı ben. Koyun demek koydu. 50 manat oldu, 3 manat oldu. Ey. Koy indi. Yok. Bundan artık olmadı. Ey. Zakon ne oldu? Ber indi. Ber, ber. Sayata uğradı. Vam hayrını görsün. Beri onu giderken bu. Bo'laver endi bu ang bilan. Sağ selamet ulaşın. Ben bakaman elimini. Bakaman teyalıman. Sağ selametlikte yürüyeceksin. Oyların köpetir yiyeceksin. Acayip balacan bu. Shuncha dilay alding, ber bu anga. Sağ selamet olacaksın. İşlerin gelişe ver. Artık ki Şehzat Bey toylara buyurgaysın ekan. Ben bunu xudo yo'lga olib boraman. Oltin olma duo oldi. Bir yortisini zalalik beraveranda uni. Xudoyim bozorim kelishki. Nima ekan bu? 6 million aytdi. So'raldimi bu? Necha so'raldi patolog? Eng patolog 54. 5 million 400 ming zo'r qo'chqor. Buncha so'm ekan ustam. Bundan bak kichkina raqam bor. Kichkina raqam bor ekan. Bu nomeringizni qo'yib ketaman. Sizda izi o'xshadi. 97lik. 97lik ayting. 858 858 24 74. 24 74. Bu anda izi ko'p ekan obunachilar. Telefon berasizlar. Har xilisidan bor deydilar. Savdo optim joyidan qo'y kerak yana. Salovatchilar sizlar uchun bu. Qancha so'mdan beramiz buni? 2 million 700 dan kelishtirib beraman deydilar. Izi ko'p axir. Telefon nomeri qoldiring. Telefon nomeri ayting. 93 237 92 95. Bu she'rlarga sizdanmi? Necha so'mdan? Pullarni aytib beringlar. Necha so'mdan tuzum ama? Yo'q, hey, siz chiqmaysiz-ku, qo'chqor chiqadi-ku. Siz kim ko'ryapti? Pulini ayting. 6,5 milliondan kelishib beradigan ekan obunachi. Izi ko'p axir. Izi ko'pmi? Nomer qoldiramiz. Telefon nomeri ayting. 93'ten 93'ten 750 88 18 telefonlashib bo'laverasiz, izi ko'p deydilar. Trenddagi buvang yana keldi yine. Buvangda VIP berdilisinde. Vaqtimda geldik. Xohlagan sortini olasiz. Kerak emas, durib turadi bu. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Buvang masanamiz. Qana buva necha so'mdan necha so'm olding? Biyda 1 milyon 4,5 milyon acha bor. 1 million 300 dan 4,5 million olding buvangda bor. Xohlagan sortlaringiz bor buvangda obunachilar aytib qolsa. Qo'zi qo'chqorlar ham bor, bo'g'ozlar ham. Bo'g'oz ham, qo'zi qo'chqor ham hammasidan bor. Baqiradi ular. Insof bilan kelishtirib beradi, uning qimmatchi emas, olomon desangizlar. Или bulsangizlar, kelishsangizlar доставка ham etib beradilar. Telefon nomeri qoldiring bu. 95 95 153 30 70. 30 70 telefonlashib olaverasizlar bu onglar. Savdangizni bersin bu. Mana qo'chqorni zo'ri. 5,5. 5,5 million aytdi. Kelishamiz. Kelishtirib beraman dedilar. So'radi mana bozor. So'radilar. 48'e so'radi. 8'da so'rab dedilar. Necha yashar bu? 4 dişli. 4 tishdagi rost baqada vaqt ekan bu. Savdangizni bersin. Ya izi bormi? Izi bo'lsa, nomer ayting izi bo'lsa. 90chalik. 97 97 605 605 02 02 43. 43 telefonlashib olaverasizlar, har turli sortdan bo'ladi. Bor, bor. Necha so'm birikdi? 5 millionmi? Ikkisi birmi? Bu sizdanmi? Aldım bunu soruyor. Şu numara vuralım. Shu nomerga uraverasizlar. Bir odamdan ekan, ko'p ekan. Telefonlashib olaverasizlar. Bu qo'zilarga dahshat ekan. Savdolar. Necha so'm bu? Qo'chqor Ramitan. Ramitan chizmish. 4 so'm deb turibdi. 4 million. Qo'zi tushunch. Ish buzdi. Bozor so'radimi? Necha so'radi? 35 so'rab turadi. 3 million 5 so'rab turibdi. Izi bormi? Izi bormi? Telefon nomeri 93 93 83 83 22 08 22 283 300 emas. 283. Yaxshi. Savdolarimiz bo'lsin. Yettinchi so'ragan bu. 3 million. So'raldimi? 2,5 berdik. 2,5 gittimi? 2,5 yetdi olmasa. Sotilgan variant. Bol sotildimi bu bola? Emas 4 million. Necha so'mga ketdi? 5,5 ikkisi. Ikkisi bir yerda 5,5 millionga ketdi. Algan qo'ydan sotgan puldan qayerga o'tsin? Zollari tushadi, bu yerga kelaverasizlar, tavsiya etaman. İşleriniz ilgari usta bu. Iloyim aytganingiz kelaversin bu. Qana o'qdim joyida qo'ylanchida. Qo'ylayna 3,5dan. 3,5dan Qo'zi. qo'zang Aytilishi 3,5, 3 million 300dan beriladi. Qo'ylar 300 dan beriladi dedilar. qo'ylar 30 kilodan kam kelmaydi. Yosh narsanglar. Yosh qo'zang. Ish buzmagan qo'zilarga obunachilar. Buni izi bor sizlar doimgidek. Havo. Telefon nomeri qoldiring. Nomer ayting. Ang? Telefon nomer qoldiringlarmi? Tushunmadim. Telefon nomer qoldiring. Ha, 99lik 99 183 183 8077. 8077. Savdolaringizni bering. Ana bola. Bunan bir reklama etmay, bratgini. 2,5. Tam 2,5. Bratda izi ko'p ekan bunda, har turli sortidan bor ekan. Telefon nomeri qoldiring. 97lik 97lik 797 54 98 telefonlashaverasizlar. Доставка xizmati bor, mashina bor yana. Olib borib beradi. Birinchi qismini yakunlaymiz Qo'yqo'chqor bozori, ikkinchi qismini Eshondan.